Assalomu alaykum, bizani kuzatuvchilar. Hayit ayyomi bilan barcha klientlarimizni va bizani kuzatuvchilarni tabriklaymiz. Kilo оптом eksportda объем da erkaklarimiz uchun mahsulotlarni sotib, arzon narxlarga sotib olib va sotib biznes qilsanglar bo'ladi. Masalan, bizada однотонный futbolkalarni 20 dan ortiq turini topsanglar bo'ladi, har xil расцветка da, va bu mahsulotlar hammasi eksport variantdagi mahsulotlar. Hurmatli xaridorlar, narxlariga keladigan bo'lsak, atiga kilo narxini 100 ming so'mdan 150 ming so'mgacha xarid qilsanglar bo'ladi. Bizada mana shunaqangi polo yoqali rubashkalarni ham arzon narxlarda olsanglar bo'ladi. Mana shu ko'ylaklarni ko'chadan 150 ming, 200 mingga olasizlar, a bizadan atiga 25 ming so'mdan chiqadi dona narxi. Hurmatli xaridorlar, polo yoqamizni va yana eng trenddagi mana shu ko'ylagimiz ham yaxshi sotilyapti. Va bizadan brendlardan, Zola brendidan va boshqa 20 dan ortiq erkaklar kiyimini brendlarini topsanglar bo'ladi. Именно mana shu Milanch futbolkamizni narxi atiga dona narxi 18 ming so'm chiqyapti. Hurmatli xaridorlar, 16 mingdan ham futbolkalar bor bizada. Bu degani donaga beriladi degani emas. Hurmatli xaridorlar, bizadan eng kami 10 kilodan boshlab tonnagacha mahsulot olsanglar bo'ladi. Futbolkalarimizni assortimentlari juda ham ko'p. Mana, вообще assortimentni kilo оптом eksportdan mana 50 dan ortiq futbolkalarimiz assortimenti bor. Oversize futbolka qidirayotgan klientlarimiz uchun ham Gloria Jeansdan ham bor. Mana, har xil Fande brendidan, Samo brendidan, OG brendidan brendlarimiz juda ham ko'p. Telegram nomer yozib qoldiramiz, aloqaga chiqinglar. Доставка xizmatlarimiz ham bor. Barcha СНГ davlatlarga va 12 ta viloyatga доставка xizmatlarimiz bor. Hammani kutib qolamiz, bayramni yaxshi o'tkazib olinglar.